Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, yurtdoshlar. Mana Xudo xolisa Roshan akamiz yo'lga chiqdi, safarga chiqyapti. Inshaalloh yaxshi yetib kelsa, bu yog'i dokumentlarini qilib, Salomon O'zbekistonga jo'nab boramiz. Sizlardan to'liq poddeshga duolamiz. Voh, dedilar, Salomon hamma yo'lini o'tib kelsin. Inshaalloh yaxshi kelsa, bu yog'i eplab ketamiz. Xudo xolisa, hammasi yaxshi bo'ladi. Ravshan aka, qo'rqmadan gazini bosing aka. Xudo xolisa, sizni ishonchli odamlar olib kelyapti aka. Maxachkaladan telefon qilaman. Marjon, soat 5:00 yetib ketgan. Telefon bilan gaplashyapman, avtobus 5:00 ketardi. O'zi Levashinskiy rayonidaman. Ya, to'g'ri joy. Vaqt turona, islomo sog'salomat deb taklif qilaman. Moskvada bo'laman. Assalomu alaykum Marjon, mana şey jo'natgan odamlaringiz kelishdi. Avtobus shofir ekan aka. Mana Maxachkala Moskva. Hozir chiqaman, Xudo xohlasa. Tinchingiz sog' bo'lsin, bilmagan ekanman shu Dog'istonda ham tanishlaringiz borligini. Va hozir ko'rishamiz edi kechki paytda. Tinchingiz sog' bo'lsin. Mana bo'ldi Dog'istondan, Xudo xohlasa xayrlashdim. Mana avtobus Maxachkala Moskva. Aba, chiqdim hozir avtobusga, 1 soatda ketadi. Omni ham yaxshi tushunmasan qiyinda. Moskvaga qarab ketibdimiz, Xudo xohlasa. Ettiga kechqurun sana qiladi buni. Etta kechqurun Xudo xohlasa Moskvada bo'lamiz. Xudo nasib qilsa. Dog'iston, Maxachkala, Moskva. Boshqa avtobuslar ham bor. Mana avtobusim o'g'ida. Mana Maxachkaladan mana ketyapmiz. Moskvaga Xudo nasib qilsa ertaga Moskvada bo'lamiz. Mana Maxachkalani avtostansiyasi. Dog'iston Maxachkala. Bu yerda Astraxan, Grozniy, Moskva, avtobus Moskva, Yekaterinburg, Peterburg, Istanbulga ham bor ekan. Bana it bilan kilitdi. Hozir it bilan proverka qiladi. Postga pasportlar olib tushib ketdi. Duo qilinglar-chi.